Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Çok hesaplı buldum. Bir de koku sapladım. Biriniz bak. Burar işgal bulmasın yine. Yok abi, ne? Yok, kanaka işgal. Pırını verip cönöttük. Biriniz. Pırımız. Bunlar toza pul mu? Kralı o. En zoru. Bak, kara üstüde Kuda'nın namı yazılgen. God yani İngilizce. Hac mafsumu yakın. Bozarını aldığından bileylik. Ben bu işe kirmeyim. Bizini büzedi. Hoş geldiniz İzzetim Bey. Hoş gelmedik Erhan Bey. Bu kanaka koparlık. Taşkarıge çıkayım terbiyesizler. Sizlerge İzzetim Bey'ini yokastan ayrılmayınlar dedim. Uçla vap geleyin demedim. Merhamet. Atır. Gereğmez. Burnumga yangi makon ishlari kelyapti, İzzetim Bey. Yozga bir narsalar qilishni o'ylayapman. Bunaqa gapirib odamni jonini siqmang. Siz bilan men bir marka yaratamiz. Beyefendi, sizga men haqimda nima deyishni bilmayman, ammo men bir o'zim ishlayman. Sherik istamayman. Sheriklikmi? Odamlarni bir-birlariga dushman qilsangiz, sherik qilinglar. Men ham hayotda hech kim bilan sherik bo'lmayman. Şunun için beni boş karı için bölesiz. Mümkün emez. Mümkün. Beyefendi. Hazırçı beyefendi ben. Yine biraz naz kılsan ki orasan kanakaligimle. Öldüremem seni. Bu yerge keliyotkeninde demokrasi doğrusu kitaplar kaçtı mı diyeyim ben? İzzettin. Mal mülkünü yok ettin. Ayt koyay. Beni içtimai muhitge alıp gelesen. Cemiyette öz ornum var. Polat balamın yığılışı tükemeydi şekilde. Uzun süre. Uzak çözüledi o marada. Ziyade bulsun. Afiyet olsun. Hoş bulsun. Gel gelim ne aytarsan. Söylerim. Ay tamam. Şey işiniz bulsa men halkla. Şey İşim yok. Uzun zaman konuşma yanımız gençe buldu. Bir kurayı da yendim. Salam ait. Elbette. Sen avara bulma. Hadi. Hayır. Abi adam... Adamlarını taptım ağa. Hafsızlık dizimini urnatganlarni mi? Ha oğa. Aslida Polatning aniq nima xohlayotganini bilmaganim uchun qiynalyapman. Bu masa orzuyimdagi uy ko'rganlarimizdan boshqacha. Uy qarayapsizlarmi? To'g'rirog'i men qarayapman. Uni vaqti yo'q. Birga yashaysizlarmi? Yo'q.
Faqatgina xavfsizlik sababli opamni qo'rqitishga yaxshi uy izlayapmiz. Aynan unda emas. To'rt uchun katta rahmat. Yo'q demasangiz men biroz aylanib kelsam. Albatta. Biroz rashk qilyapti. Menimcha rashkdan boshqa narsa. Nima ekan? Odamlar o'zgarishlarni tez qabul qilisha olmaydi. Erin meni hayotimda juda ko'p narsalarni ko'rdi. Biz uning o'zgarishlarini osonlik bilan qabul qildik. Sofiya Efeni aytyapti. Alina. Akam bilan unashtirilgan bo'lib, boshqasi bilan munosabat o'rnatishing qanchalik to'g'ri, Elif? Ilishkimi? Munosabat? Ha, Polat bilan birga emasmisizlar? Yo'q. Ammo menimcha buni Ali bilan aloqasi yo'q. Erkaklar. Agar erkaklar bo'lmaganida ayollarning hayoti bunaqa maxfiylik va noma'lum narsalar bilan to'liq bo'larmidi? Qayerda yuribsan, Erxan? Do'konga qarayotgandim. O'zlaringni muncha tez o'rgatdilaring. Ijtimoiy sinfni o'zgartirish osonmi? Bu orqadan sakrash ekanmi? Kel, berga o'tir. Nevzat, men to'g'rimda hech narsa aytmadim, ish qilib. Kengashning legal tomoni bizmiz, ammo eng berahim tomoni ham bizmiz. Bir kishi haqida qaror chiqsa, boshqasiga ta'sir qilishi mumkin. Ammo bizni qarorimiz hammaga ta'sir qiladi. Ayniqsa huquq borasida har qanday ishni foydamizga hal qila oladigan kuchimiz bor. Bunda hammasi ochiq ko'rsatilgan. İstanbul qancha ochiqda bo'lsa, Anqara shuncha yashirin. Davlatni o'zi yashirin. Hukumat boshqarishga boshqaradi, ammo asl iqtidor davlatning qo'lida. Yashirin davlat degan narsa yo'q. Davlat yashirin bo'lsa ham davlat va shu nisbatda kuchli. Davlatning qaysi nuqtalari bilan aloqamiz bor? Har bir nuqtasi bilan. Ammo asl ishimiz haqiqiy iqtidor sohiblari orqali davlatga, hukumatga, jamoatchilikka bosim o'tkazadigan guruhlarning bo'lishi. O'sha guruhlar shaxsan o'zimiz bizmiz. Qanaqasiga? Masalan, biz bir narsa so'raymiz. Ankara buni qilishga qiynaladi yoki kechikadi. Tezda Samuel ishga kirishadi. Birja bilan shunaqangi ishlar qiladiki, iqtisod sinadi. Va Anqara istaklarimizni bajarishga majbur bo'ladi. Albatta foizi bilan birga. 2001 yil inqiroziga o'xshabmi? Xuddi shunday. Xo'p, prezident konstitutsiyani o'zgartirmaganda nima qilardingiz? Boshqa narsa topilardi. Bosh vazir ishdan bo'shadi, kasal bo'ldi, qon bosimi tushdi. Ishni hal qilish oson. Birjadan pul olish bir soniyalik ish. 2 yil oldin ham Anqara ustidan iqtisodiy bosim o'tkazish oson edi. Ammo afsuski, hurmatli qoraxonlik, xususan testere bilan birga katta ishga aralashdi. Ruxsat bersangiz, bundan keyin Anqara bilan aloqalarni shaxsan o'zim yuritsam. Menga ma'qul. Aloqalaringiz va fikrlaringizni eshitmoqchiman. Albatta. Bugun Turkiya uchun mahalliy kuchlarning kuchi chegaralangan.
Chet el sarmoyasi, xalqaro ishlarni amalga oshirish uchun aloqaga kirish vaqt yo'qotadi. Xalqaro sulchi. Ha, endi hech kim Turkiya bilan tavakkal qilishni xohlamaydi. Biz ham xalqaro huquq sheriklari bilan kengashib, muammolarimizni xalqaro sudda hal qilamiz. Albatta, sudda yutishning yo'li kuchingiz. Qaysi xalqaro tashkilotlar bilan ishlaysiz? Qaysi xalqaro advokatlar bilan golf o'ynaysiz? Brussel va Jenevadagi qaysi sudyalar bilan aloqangiz bor? Bu muhim. Bu yerda ro'yxati bor ekan. Ha? Ayniqsa Yevropada juda kuchlimiz. Turkiya nega hech bo'lmasa bizchalik kuchli emas? Chunki biz dunyoni bilyapmiz. Turkiya bildi. Turkiya muammolarini o'z ichida hal qilish dardida va hech kimni aralashishini istamaydi. Biz esa muammolarni nima qilib bo'lsa ham hal qilish tarafdorimiz. Kerakli ishlarni qilamiz. Bu o'yinda jamiyat oldida meni mafiyachidan baronlikka qanday qilib olib chiqasiz? Buning bir qismini qilich aytgandir. Ammo muhimi siz chet el sarmoyasini Turkiyaga olib kelasiz. Qanday qilib? Chet el sarmoyasi degani bizdan boshqasi emas. Noqonuniy pullarimizni qonuniylashtirib, chet ellik investorlar nomidan Turkiyaga kiritamiz. Chunki davlatimizdan foydaliroq joy yo'q. Tafsilotlari bu yerda yozilgan. Turkiya hech qachon hamkorlikka qarshi chiqmaydi. Buning keladigan joyini ham so'ramaydi. Bugun gazetalarda yoziladigan boylarga qarang. Nechtasiga 10 yil oldingi gazetalarda duch kelishingiz mumkin. Qiziqayapman. Mashhur advokatsiz. Universitetlarda dars berasiz, inson huquqlarini himoya qilasiz. Eng taniqli oilalarning huquqiy masalalarini hal qilasiz. Ammo mafiyani ham advokatligini qilyapsiz. Bularning hammasini qilib, jamiyat oldidagi hurmatingizni qanday yo'qotmayapsiz? Har bir insonning, eng yomonning ham himoyalanish huquqi muqaddasdir. Bu muqaddaslik meni doim hurmatli qiladi. Chunki hammaning bir kun himoyalanishga ehtiyoji bo'ladi va hamma nima bo'lsa ham o'zini himoya qilgan odam eng yaxshi bo'lishini istaydi. Men eng yaxshisiman. Senga? Sen kirmaysanmi? Men shu yerda qolaman. Sizga kirib turing, men hozir. Albatta. Senga nima bo'ldi? Charchadim. Bu oxirgisi, yur ko'raylik. Bo'lmasa bu uyxondagi uyni olamiz. O'zingiz qarayvering. Eren, senga nima bo'lyapti? Aslida sizga nima bo'lyapti, opa? Eren, meni olib qochishganida yonimda eding. U haqida aytmayapman. Ha, yoningizda edim. Doim yoningizda bo'laman. Ammo odamlarning qarashlari, gaplari meni bezovta qilyapti. Go'yo do'stlardek, lekin jinni bo'tsan. Necha sochmaysiz? Bu ayollar nega kuchga sig'inishadi? Aslida juda yaxshi uy, albatta, mukammal emas, ammo biroz ta'mirlansa, yaxshi joy bo'ladi. Tamam, bo'ldi. Shunisi ma'qul. Artık bir tane boshqa uy ko'rishni istamayman.
Nima bo'ldi? Polat, bir to'y topdik. Menimcha bo'ladi. Yaxshi, lekin ovozingdan xursandliging sezilmayapti. Charchadim shekilli. Elif xonim erkalik qilyaptimi? Bu yerga kela olasanmi? İşim bor. Keyinroq borsam-chi? İltimos. Yaxshi, 10 daqiqaga kirib o'taman. Ağa nega ora buldingiz? O'zimiz olib kelardik. Nima qilamiz? Boshimizga tushgan ish. Necha kundan beri shu yerda. Birorta ham so'z aytgani yo'q. O'zim gapirtirmasam bo'lmaydi shekilli. Nima qilmoqchisiz? Psixologik bosim degan narsa bor. Gapirtirish texnikalari degan narsa bor. Kriminalistika degan narsa bor. Eshikni och, bulbulday sayrataman. Tuz olishni unutibman. Yugur, tuz opke. Men bu yerdan keta olmayman. Men aytganimni qil. Tuz desam tuz, ruh desam ruh. Ruh bo'l. Meni ichkarida ishim bor. Nemati og'achi? O'zim gaplashaman. Qo'rqma, nimadir bo'lsa qurolim bor. Mana. Bizni 10 daqiqa yolg'iz qoldiringlar. Eski do'stlar dushman bo'lmaydi. Nima qilyapsan, Nina xonim? Eshitdim, ovqat yemayotgan ekansan. Yemasang, qo'l oyoqdan qolasan, gulim. Erxon, yo'qol. Uyati. Shunchalik sotqinlik qilding. Men senga shunaqa dedimmi? İskence insoniylik aybidir gülüm. O'zingni qiynama. Ikki og'iz gap ayt, qush kabi ozod bo'lasan. İdora uchun bo'ladi. Yashash uchun boshqasini ko'ramiz. Men uchun farqi yo'q. Baribir uyku. Qo'ysang-chi. Bu yerda ziyofatlar berasan, kulgilaring jaranglaydi. Albatta. Elif, nima bo'ldi? Meni olov ichiga tashlab o'zing qochib yuribsan, Polat. Qanaqa olov? Odamlarning gap so'zlari jonimga tegdi. Nima deyishyapti? Sen Polatni kimsan deyishyapti. Jondan yaqin jonimman demayapsanmi? Ali jondan nima bo'ladi deyishyapti. Bu vositachilar qanchalik ahmoq ekan. Ularning aloqasi yo'q, Polat. Bilaman. Nima deyim unda, Elif? Vahima ko'tarib, dovul chalib, ahvolimizni kimga aytasiz? Polat, meni yolg'iz qoldirma, iltimos. Yemaysanmi? Yemayman.
Menga qara. Agar yeb gapirsang so'z beraman. Hech kim senga zarar bermaydi. Meni so'zim, Polat og'ona so'zi. Bu yerdan chiqib ketasan. Menga nega bunday qilding, Erxan? Senga nima qilman? O'zing qilding-ku. O'tirgan joyingda o'tir, Nina xonim. Ammo men seni sevgandim. Yolg'onchisan. Sevmasam seni ming marta o'ldirardim, Erxan. Seni o'lchang men emasdim, bo'lmasa o'ldirarding. Yo'q. Bu bola qayerda? Nega menga yaqinlashyapsan? Bu yerda kamera yo'q, Erxan. Yo'q, ammo bo'lishi ham mumkin, bilmayman. Unaqa qilma. Erxan. Buni qattiq dema. Ahvolimiz turlicha. Sen asir, men. Ba'zida meni kuzatayotgandek bo'lasan va o'zimni xotirjam his qilaman. Ba'zida o'zimni shunaqa yolg'iz his qilamanki, bu yolg'izlikning ichida bo'g'ilay deyman. Sen yolg'iz emassan. Iltimos, telefonga javob berma. Javob berishim kerak, Elif. Alo. Ketayapman. Mana shundan nafratlanaman. O'zi zo'rg'a yonimga kelasan. Bir qo'ng'iroq bilan ketib qolasan. Ana shunda bo'g'ilaman, Polat. Elif, ishon. Rostdan ham ketishim kerak. Sen peshonamga yozilganimsan. Odam peshonasiga yozilganini tashlab ketadimi? Tashlab ketadi. Oldingiz tashlab ketdi. Sen ham ketasan. Bir daqiqa gaplashsak bo'ladimi? Keyin, Eren. Ko'p o'g'a. Tuzukmisan, Abdulhay? Yaxshiman, og'a. Hammasi joyida. Nima bo'ldi, Erxan? Og'a, nafas ololmayapman. Nafas ololmasang o'lardin, Erxan. Unaqada qovurg'alarim singan.
Hiç nesi kılmadı. Bu oksal yine ağrıtadı. Bu kız tuzak kılındı mı? Göremez Abdülkay. Bo'la tog'a, Abdulhay shunaqa yomon o'q yediki, shunaqa yomon joyga tegdiki, tamam bo'ldi deb o'yladim. O qiz bo'ynimizni uzib ketdimi dedim. Men senga o'xshagan artistmidim? Artist emassan, ammo odam biroz ayyor bo'ladi-da. Darrov yiqila qolding. O'q yegandan 5 daqiqa keyin yerga yiqilishing kerak edi. Bunaqa ishlardan ham xabardor musan, Erxan? Nima farqi bor? O'qmi boshqami, hammasi bir go'r. Kuzatishayotganini bizga qanday bildirishadi? Abdulhay aloqada bo'ladi. Har bir qadamidan xabardor bo'ladi. Qurolni bir joyda tashlab yuborsa-chi? Yangisini topmasdan qurolni tashlamaydi, bemaji. Sen bo'lsang tashlarmiding? Cihaz kuralda mı? Ha efendim. Kız sahte ok işletilgenini bilip kalsa ki. Kimnidir atsa gene biledi efendim. Ama biz belgilengen noktadan keyin uzaktan kuzatamız. Kuzat işte ihtiyat bolinglar. Ruslarını joyini bilip olaylik de. Lekin kaçırıp yubormaylik. Ahri gece varsın. Ahri gece Esat. Xo'p bo'ladi efendim. Kutulgan bo'lsa ham baribir ishni eplay olmagan. Nega tirik qoldirishsin, o'ldirishadi-ku. Hech bir tashkilot o'zi tarbiyalagan agentini bir urinishda yo'q qilmaydi. Bular mafiya emas. Biz bilan bog'liq ma'lumotlar olishadi. Shunga qarab yangi harakat rejalarini tuzishadi. Agar eplasak Ruslarının hamma narsasını bilib olamiz. Og'iz qali bilan aloqa qilgan vaqtida og'iz qali mavzusi bitadi.
Doim boshimni og'rityapsan. Tulki, men hech narsa qilmayapman. Javob bersang-chi, san'at tarix professorimisan? İstesem bo'lardim. Bu nima degani? Mona, nega menga ishonmayapsan? Do'stim bilan yozishayotganimda adashib yuboribman. Bundan boshqa sir yo'q. Sir yo'q desam, sen boshdan oyoq sirlisan. Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurilla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova. Yine,